Ovoz hamda nutq, qo'l harakatlari yu mimikalar, ko'z qarashlari va albatta yuqori ishonch. Asosi shu kabi odatiy harakatlardan iborat gipnoterapiya bugungi zamonning noodatiy davolash usullaridan biri hisoblanadi. Gipnoz so'ziga o'zi ancha bo'lyapti, lekin fan sifatida 18-asrda oxiri, 19-asrda birinchi yarimlarida Fransiyada birinchi bo'lib kiritilgan. Shu gipnoz orqali davo topishni boshlagandan keyin shu meditsina sohasida o'rganish boshlangan. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan gipnoterapiya tan olingan va dunyodagi barcha psixoterapevtlar belgilangan standartlar asosida o'qitilishi shart. Xususan O'zbekistondagi tibbiyot oliygohlarida ham talabalar shu yo'riqnomalar asosida o'qitiladi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan gipnoterapiya usuli tan olingan. Nafaqat tan olingan, standart shaklida psixoterapevtlar gipnoterapiya usulini bilishi kerak degan yo'riqnoma berilgan. Inson organizmi va ruhiyatidagi muammolarni bartaraf etish uchun unga albatta xohish kerak. Xohish esa ichki kuch orqali paydo qilinadi. Ushbu noyob tuyg'uni topa olmaganlar uchun aynan gipnoterapiya yordamga keladi. Gipnoterapiya aynan ong osti bilan ishlanadi. Gipnoterapevt bemorni ong bilan ong ostimizda chegara bo'ladi. Shu chegaradan aylanib o'tib ong ostiga kiradi. Bemorda travmalarni topadi. Masalan, kimnadir qaysidir yoshida, qaysidir vaqtda kimdandir xafa bo'lgan, ko'nglida qolib ketgan. O'sha holatlar biz eslolmasligimiz mumkin ongli holatda, lekin ong ostimizda to'liq hamma bazamiz turadi. O'sha holatni topadi, o'sha holat bilan ishlanadi, to'g'rilanadi va gipnozdan chiqarilgandan so'ng ma'lum bir muddatdan keyin bemor o'z-o'zidan agar kimnidir kechirolmaganda kechiradi, kimdandir aybdorlik hissi, aybdorlik hissi yo'qoladi va shunday noto'g'ri ishlatgan dasturlar to'g'rilanib, bemorning hayoti va kasalliklari to'g'rilanib ketadi. Klassik xufiya va psixotrogen ko'rinishlari mavjud bo'lgan mazkur terapiya insonlardagi fobiya, yomon illatlarga moyillik, nosog'lom psixoemotsional vaziyatlarda yordamga keladi. Shu bilan birga tripanofobiya, kanserofobiya, fobiyaning turlari juda ko'p. Uni fanga noma'lum bo'lgan turlari ham keladi. Uni albatta gipnoterapiyada regressiya qilib yoshligiga qaytarib, nimadan kelib chiqqan davolayapmiz. Hozir butun dunyoda gipnoterapiyada odam organizm hujayralari bilan elektrogalvanik uslubidagi qayta aloqa ustida ilmiy ishlar ketyapti. Men ham shu yo'nalishda hozir tajriba olib bormoqdaman. Gipnoterapiyani aynan shu yo'nalishi hozirda kelajagi bor deb faraz qilinmoqda olimlar tomonidan. Agar qayta aloqa tiklansa, demak, kelajakda onkologik kasallar bartaraf bo'lish plusi bor. Chicago 7-ligi Chicago shahrida bo'lib o'tgan psixosomatik kasalliklarga bag'ishlangan xalqaro konferensiyada ruhiyat buzilishi orqali kelib chiquvchi eng xavfli kasalliklar 7-taligi aniqlangan. Bular: birinchisi, yurak ishemik kasalliklari, qon bosim, semizlik va rak. Ikkinchisi, oshqozon ichak kasalliklari. Uchinchisi, nospesifik yarali kolit. To'rtinchisi, revmatoid artrit va revmatik kasalliklar. Beshinchisi, qalqonsimon bez kasalliklari. Oltinchisi, teri kasalliklari. Va eng oxirgisi, bronxial astma va allergik polinozlar. Qadimgi tibbiyotga hali anesteziya kirib kelmasidan oldin aynan gipnoz orqali jarrohlik amaliyotlari ham o'tkazilgan. Tarixda gipnoterapiyani birinchi tasodifan qo'llagan odam Mesmer degan odamlar davolaydigan tabib inson bo'lgan. Din buni tan olmaganligi uchun shu odamlardan yashiringan holda bemorlarni qabul qiladigan bo'lgan odam. U inson daraxt tagida o'tirib, hech kim yo'q joyga bemorlarni taklif qilgan bo'lgan. Tasodifan bitta inson shu gaplashib o'tirganda qotib qolgan bo'lgan. Ma'lum bir payt o'tgach bu inson uyg'onganda oyoq og'rig'i, bosh og'rig'idan xalos bo'lgan. Mesmer birinchi tushunmagan, yana bir bemor chaqirgan shu daraxtdagi kishi inson bosh og'rig'idan xalos bo'lgan. Shundan keyin daraxtni sehrli yo qandaydir ilohiy kuchi bor deb o'ylagan. Bir kun kelib shu inson daraxtdan uzoqda bo'lishga majbur bo'lib qolgan. U daraxtsiz ham uni ishi davom etavergan. Shundan keyin bu aslida daraxtga bog'liq emasligini tushunib yetishgan bu. Oddiy ammo murakkab, nozik lekin jiddiy davolash usuli bo'lgan gipnoterapiyaning siri o'zi nimada? Gipnoterapiya aslida uyquga hech qanday aloqasi yo'q holat insonda. Aslida hozirgi kunga olib qaraganda insonda ongi o'zgargan holati deb ataladi meditsina tilida. Ya'ni oddiy odamni o'ylashiga nisbatan gipnoterapiya, gipnoz ongi o'zgargan holatdagi bemor muammoni hal qilishga katta kuchlarni shu yerga jamlagan hisoblanadi. Shu sababli meditsinada farmakoterapiyani kuchi yetmagan
holatlarda osongina bartaraf qilish turidir. Negadir jamiyatda gipnoterapiyada sehr ishlatiladi degan tushuncha mavjud. Xo'sh, aslida ham shundaymi? Gipnoterapevt bo'lish uchun inson sehrgar bo'lishi shart emas. Qobiliyatli bo'lib tug'ilish ham shart emas. Buni har bir inson o'zlashtira oladi. Medicinskiy gipnozda biz odam tanlamaymiz. Masalan, sahna gipnozini olib qaraydigan bo'lsangiz, 1000 ta odam ichidan hammasini qo'lingizni masalan ushlang deydi. Kim qo'lini uzolmasa, shularni tanlab sahnaga chaqiradi. Bizda unaqa tanlovga haqqimiz ham yo'q, imkonimiz ham yo'q. Shuning uchun biz har bitta insonni shu ongi o'zgargan holatiga qanday qilib bo'lmasa ham olib kirish mahoratimizni ko'rsatishimiz kerak. Qaysar statistika dunyo bo'yicha 80% bemorlar mazkur terapiya orqali shifo topganligini qayd etadi. Gipnoterapiya metodi insonni ichidagi qadriyatlarni yuzaga chiqarish orqali resurs, kuch paydo qilib, ana shu resursdan foydalanib, inson o'zidagi raqoldi holatlarini, qon tomir kasalliklari, infarkt, insult holatlarini orqada qolish uchun sog'lom ruhiyat kerakligini aytib o'tyapti va bu joyda eng oson, eng yengil metod gipnoterapiya usuli hisoblanadi. Bugun bunga ehtiyoj bo'lmasa-da, gipnoterapiya ruhiyatdagi yangi kasalliklarni davolovchi optimal usul bo'lib qolmoqda. Oddiy kompyuter. Kompyuterga nima kerak? Dastur kerak. Qanday dasturlasangiz, xuddi shunday ishlaydi. Gipnoterapiya ham insonni miyasi bilan dasturlaysiz. U dastur ma'lum bir qismi tanaga yetib boradi, ma'lum bir qismi yetib bormaydi. U ko'proq miya bilan ishlaydi. Gipnoterapiya har joyda ham ishlamaydi. Kelib chiqayotgan xastalik ruhiy buzilishga tegishli bo'lgan joy bo'lsagina psixoterapiya, gipnoterapiya yordam beradi. Gipnoterapiyada bemor hodisalarni his etmaydi, aksincha uning diqqati maxsus texnika yordamida mutaxassisga qaratilib, tushga o'xshash hodisani his etadi. Qadimgi tibbiyotga hali anesteziya kirib kelmasidan oldin aynan gipnoz orqali jarrohlik amaliyotlari ham o'tkazilgan. Gipnoterapiya bizning yurtimizda hali rivojlanmagan, juda ham yosh sohalardan biri hisoblanadi, lekin chet el, masalan, Amerika yoki Britaniyada gipnoz akademiyalari, katta gipnoz maktablari mavjud. Albatta bizning yurtimizda ham bu soha rivojlanadi. Faqat bu narsa uchun ikkita narsa yetishmaydi. Birinchisi mutaxassislarning kamligi, ikkinchisi odamlarning gipnoterapiyaga yoki psixoterapiyaga bo'lgan munosabati. Ya'ni ko'pchilik men ruhiy sog'lomman, psixologga borishim shart emas deb o'ylashadi. Xuddiki psixologga borsa u ruhiy kasal qiyofasida ko'rinadi. Chet ellarda ko'rsangiz, masalan, motivatsiya yetmayapti oddiy. Shu uchun ham psixologga murojaat qiladi. Oilaviy psixologlar mavjud, gipnoterapevtlar mavjud. Bu mutaxassisning fikri edi. Endi esa ko'pgina nozik kasallik va kamchiliklarni davolovchi gipnoterapiya haqida yurtdoshlarimiz fikrini o'rgansak. Gipnoterapiyaga unaqa ishonmasdim oldin. Oilaviy mojarolar tufayli to'rtam tavsiya qilgandan keyin murojaat qildim-da. Qo'rquvim bo'lgan, ishda, uyda, odamlarga o'zim fikrimni ayta olmaganman oldin. Qo'rquv tufayli gipnoterapiyaga kirganimdan keyin hamma qo'rquvlarim yo'q bo'lgan. Hammaga bemalol ayta olaman o'zim fikrimni. Oilaviy muammolar yaxshi bo'lib ketdi. Ishimdagi muammolar ham o'sha bekordan bekorga emas ekan-da. O'zimga yomon toshmalar toshganman-da. Shu darajada yoqmagan ekan ishim. Keyin o'zgartirdim ishimni, shu bilan chiqib ketdim. Uyg'ongan paytingiz o'zingiz qanday his qildingiz? Ochgim kelmadi ko'zimni. Ko'z ochgim kelmadi. Nega? O'zida qolgim keldi ko'proq. Tozda yengillik bor edi o'tdi. Mana shu gipnoterapiya uzalish ketadigan yo'l bor edi o'tdi. Yo'l bor edi. Shu yo'ldan yurganingizda nimalar bo'lishi mumkin edi? Bu chuqur gipnoz bu. Agar o'sha yo'ldan yurganingizda men chuqurroq gipnozga olib kirardim sizni. Kuchli bo'lardim. Fikrlar turli xil. Fakt esa quyidagicha. Masalan, qon bosimi bilan yuradigan odamlarni ko'rasiz, har kuni tabletka ichish kerak. Agar ichmasa, ertasi kuni qon bosimi ko'tarilib ketadi. Obyektiv belgilarni ko'ramiz, lekin uning subyektiv ko'zga ko'rinmaydigan tomonlari bor. Odamning ichkida ichki bosimi bor. U kimdandir xafa bo'lgan, o'shani ichiga yutyapti. O'sha alamini ichida yutib yurgandan so'ng so'rib, ichida bosim beradi. Bosim bergandan keyin tabiiyki qon bosimi ko'tariladi. Doim ichadigan har xil preparatlar belgini bosib turadi faqat. Chiqdimi? İçki onu basıp durup durdu. Tanaga tasir kala, ruhiyatga tasir kılmaydı. Onu agar biz bemorni gipnoterapiya bilan muammoni o'zagini topolsak va unga yechim topolsak, bemor qon bosimidan ham qutuladi, hayoti ham iziga tushib ketadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, gipnoterapiyadan nafaqat tibbiyotda, balki boshqa sohalarda ham maqsadli foydalansa bo'ladi. Gipnoterapiya usuli faqat psixoterapevt yordamida xalqga taqdim etilishi kerak emas. Bu televideniya orqali, bu radio orqali,
bu jurnalistlarni matnlari orqali ham yetkizsa bo'ladi. Ya'ni gipnotik matn degan matn bor. Yoki neurolingvistik programmalashtirilgan roliklar bor. Ya'ni gipnoz usulini gipnoterapiya darajasiga yetkizib, biz o'sha usulni endi hikoyalarni ichiga, ertaklarni ichiga metafora sifatida kirgizishimiz mumkin. Ya'ni xalqga tinch uyqu taklif qilishimiz kerak. Gipnoterapiya ruhiyat ozuqasi, sof ruhiyat inson, inson esa jamiyat uchun muhim. Sog'lom jamiyat har qanday davlatning asosiy kuchi hisoblanadi. Shunday ekan, salomatligingizga be'tibor bo'lmang.